Labidan pardozidan netayman, xumor ko'zligim. Juring, endi kinoga boramiz. Mayli. O'tkir aka, namuncha yaxshisiz. Boshqa o'rtoqlarim yigitiga o'xshab Counter, Dota, PlayStation, bilyardlarga bormaysiz. Hamma vaqtingizni men bilan o'tkazasiz. Yoki man shu darajada sevasizmi? Unaqa o'yinlar o'ynash bilmayman, jo'rlam qo'shmaydi. Uncha qunt qilmaganman. Mayli, umuman yomon odatlaringiz yo'q, bilasizmi? Ichmaysiz ham, chakmaysiz ham, boshqa o'rtoqlarim yigitiga o'xshab boshqa qizlarga qaramaysiz, gaplashmaysiz boshqa qizlar bilan. Ayting, mani shu darajada sevasiz-ku. Haqiqatdan ham o'qitib issiq sovuq qilib olgansizmi? Tushunmadim. Козёл. Kechiring, men og'zimdan chiqib ketdi o'lay. To'xta.